Assalomu alaykum YouTube kanalimiz kuzatuvchilari. Prsepimiz tayyor bo'ldi, lis bosgani. Bu prsepimiz ag'daradigan prsep, mini traktor uchun yasaldi. Razmerlari 1.90 eni, uzunligi 380. Bortining balandligi 38 sm'dan 40 sm'gacha chiqadi. Bu prsepimiz bortlari 38. Materiallarımız hamat kentner materyalidan. Bortumuzdagi materyallar. Ugologlarımız kentnerde ugologidan. Resollarımız traktor teleşkasının resollaridan. Oslar rasiski bravo turbadan. Stupitsa diska 20 metr bo'lganiki. Bu yerdagi silindri min o'sha traktorlar teleşkasının silindiridan. Resollarımız ham traktor teleşkasının resoli. Bu silindrimiz yangi. Balonlarımız 15. Koboltni, Gentra'ni 15 balon tushiradi. Prsepimiz o'ngga chapga ag'daradi. Bortlar to'ralas ochilib, olinib har xil variant ishlatsa bo'ladigan variantdan bu. Buni ham bir qator listlarni bosib bo'lgandan keyin videosini chiqaramiz YouTube'ga. Bu prsepimiz ham inshaalloh ertaga 100% bitgan holatini videosini chiqaramiz sizlarga. Kimga qanday prsep kerak bo'lsa, bemalol zakaz qilaverasizlar, zakaz bo'yicha yetkazib beramiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Yangiqo'rg'on. Oldidagi aylanadigan qaychisi, purugi traktor teleshkasiniki. Bo'stlarimiz rossiyski birov turibdi. Bu prsepimizda Marg'ilon yasayapmiz bu prsepimizni. Marg'ilon Qo'shtepaga. O'zbekiston barcha viloyatdan zakaz qabul qilamiz. Zakaz bo'yicha beramiz prsepni. Sizlar xohlagan razmerlarda. Videomiz yoqqan bo'lsa like, podpiska bosib qo'yasizlar, videomiz kengroq tarqalish uchun shunaqa prsep ishqibozlariga jo'natib qo'yamiz prsepimizda videolarini. Videomizdagi kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Savollar bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilib bemalol so'rayverasizlar. Telefon nomerlarimiz 99lik 970 2204 93lik 701 2204. Kimga qanday prsep kerak bo'lsa, shu aytilgan nomerlarga telefon qilib zakaz beraverasizlar. Ag'daradigan prsep, ag'darmaydigan prsep, Lacetti, Cobalt, Gentra'ga prsep kerak bo'lsa, bemalol aloqa chaqirasizlar. Hammaga omad, charchamang.